Salamattı. Nokat Kavarcıma Tötkan'ın katılışçıları. Bugün günge 6 fevral 2025 yıl biz Nokat şahrına geldik. Sol yerde yarmarka olacak da Turmat Tuğan'da Nokat şahrında. Bizden alsaya layık basıp komentar yazıp koysa Turmat Tuğanlar. Barınızlarga Nokat şahrından calınızı salam aytmak için özümün atımdan jana Nokat Kavarcıma Tötkan Almatı'dan tereң razıçılık bilen bizden alsaya layık basıp komentar yazıp koysa. Ошону менен бирге бизге демөөрчү болгон Nokat районуна компания банкка терең ыраазычылык билдиребиз. Кеттик анда көрөбүз. Алма канча экен аке? Алма канча болуптур? Алма канча болуптур? Alma yaşlı mı hesap aldı? Yaşığı mı sosyal gel. 4 oldu. 50'likti. Kayıtlı olmazsa. Kayıtlı olmazsa. Bakın mı sattınız? Yok kayıtlı olmazsa de. Kulat kayıtlı eken. Sağız kança eken sağız? 20 so'm kami var. 20 so'm kam var. Almalarcha? Alma 25 ta. Qayerdiki? Bulat. Bulat qo'yilib qo'ydi olmas ekan. Olma qancha ekan ova? Ha? Olmalar qancha ekan? 50 so'm. 50 so'm arzon ekan, qarangizlar. Noqatni olmasa. Mesire odasında. Sambol жақсы da. Olma qancha ekan? Ол жақсы da. Ko'rib qo'ysin. 55. 55 kilo. Ona çoğ alma 40. 40. Qayerdiki? Nima o'sar? Zulpiyib. Noqatniki da. Noqat. Mana olmaydi ekan. Assalomu alaykum, assallar qancha ekan aka? 600 so'mdan. Qayerdiki? Bu Kökbel'den alıngan. Tozasi ha? Eski, tozası. Garantiyasi bor. İşen işte garantiyası var. Oldu. Kaçıdan ne? 600 so'm. 600. Qaratash oylik motoraydi. Boltar qanchaga kelasiz aka? 1000 so'm. 1000 so'm. Parayelmi nima bu? Faraz aytadi-da, 1 kiloligi bor. Mahmud oylik motor ekan. Olma qanchadan oltadi, to'qson? 5 kilo bo'ldi. Qayerdiki? 4 kilo. Qayt noqat bu? Necha uni? 160. Kaçka kimniki? To'la soylik motor ekan. Bodring bor ekan, pomidor bor ekan. Qaranglar. Hamidor Baratbi. Oy. Ko'kjar oylik motor edi. Yurishlar bor ekan, esi yo'q. Qaranglar. Qirg'izota oylik motor edi. İşleri жақсы. Savaz bereylik hem de. Savaz ordan savaz. Qarshi qachon ekan aka? Kerşkaz 50 so'mdan satılık 50 so'm ketdi. sotib ketdi. Sotib ketdi. Arzon qarshi sotib ketdi. Guliston oylik motor edi. Ya жаңа qancha ekan? 100 so'm. Yo'rqoqchi. Biyolmachi, biyolma. Yo'q, 120 da. Nomdaki. Hoş ko'yasan. Kurashga. Yo'shligi 30 so'm kaskarlik. Hop. Qancha bo'ldi makka? Mana, bor. Qanchadan? Savizdan. Savuzlar 3 kilogram bo'lib ketdi, 4 kilogram bo'lib ketdi. Olmachi. Olmalar 4 kilogram 100 so'mga. Qayt olmasi? Belar uchun olmalar. Aybek bitta tishlab ko'rgin, mana. Jo'xshi ekan, olmasi jeb ko'rdik, jo'xshi. 3 kilo bo'lib ketdi. Mana. Bel oylik o'tin olmasi. Erteran turdi. Bel oylik bo'lib ketdi. O'zidan chiqqan mana seriyalar-da bunlar. Mana yemişler. Olib kelib sotdi, arzon. 4 kilogramma pul berdik savuzga. Olmalarda ham 4 kilogramma pul berdik mana. Hurmat tuğanlar, Noqat shahrida cho'ng nima bo'ldi? Yarmarka. Kelib ketmay arzon ekan. 310 so'm oldi ekan. Qaranglar, qaytdi ko'rchi? Jalovat ekan, 110 so'm ekan. Oshi jo'xshi bo'ldi ekan, odam chiq. Qaranglar. Oshi qanday bo'ladi ekan? 600 so'm bering. Mana. Qo'lamay ekan. Jalovat. Asal qaytdiki? Ha, asal qaytdiki? Asal Başkiryan'ı, aşırı işlayım.
Turmatlıqlar adam sani ko'p qaranglar. Yerden jig жүреді. Dumorta tuğanlar Noqaç şahrinden barыңызlarga жалыныз салам айтмақчыбыз. Tinch болыңыздар, аман болыңыздар. Барыңыздарга Noqat Ковачының тұрғынынан жалыныз салам айтмақчыбыз. Ярмаркем қыздар. Адам саны көп. Қараңыздар. Карточка сатып кетті жеч. Tinch болыңыздар, аман болыңыздар. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.